shu bugundan e'tiboran 1-sentyabrni Cumhuriyatimizda Mustaqillik kuni umumxalq bayrami deb e'lon qilishni taklif qilaman. Elim deb, yurtim deb yashagan yonib, xalq kuysa kuyinib, kulsa quvonib, bizga tayanch bo'lib, bizga suyanib, umrini yurt uchun baxsh etgan bobom, vatanni sevmoqlik iymondan deya, tinchlikni asramoq vijdondan deya, ozodlik tushmagay osmondan deya, mudroq ko'ngillarni uyg'otgan bobom. Xotira muqaddas, xotira aziz, nomingiz dillardan o'chmagay hargiz. Avlodlar yodida yashaysiz mangu, sizni unutmaydi farzandlaringiz. O'zbekning o'ziga bekligi ayon, eng katta boyligi erkligi ayon. Xalqining boshiga ish tushsa qachon, halovat neyligin unutgan bobom. Ser quyosh o'lkaning porloq quyoshi, dunyodan olgan mard jasur yurtboshi, ortidan qolgan bir oqil izdoshi, ko'ngillar qaridan joy olgan bobom. Xotira muqaddas, xotira aziz. Hech kimdan kam bo'lmaganman. Mani bobom Amir Temur butun dunyoni titratgan. Butun dunyo tan olgan.